Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmenler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşü olanı karşılayalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Kıynamsız dıktanlar ekranımız olsun. Xaqan Fidan'ın Şarkı Türkistan ziyaretindeki bayanlarını Xtay Perkli haber kıldı. Türkiye Taşkı İşler Ministeri Xaqan Fidan'ın Xtay ve Şarkı Türkistan ziyareti ahırlaşkan bulup, ziyaretten keyin Xitay teşviqat organları onun Uyghurlar haqqidagi bayonlarini Türkiye axborot organlaridan farqli xabar qildi. Xaqan Fidan 5 iyun atalmış Uyghur Avtonom rayonlik partikomning sekretari Ma Shongrui ve atalmış Uyghur Avtonom rayonining raisi Qorchaq amaldor Erkin Tunyaz bilan ko'rishgan. Ko'rishda Türkiye parlament a'zolari Türkiye'nin Xitayda turishliq bosh elchisi ve Türkiye tashqi ishlar ministrligining aloqador xodimlari yig'iniga qatnashgan. Xitay tarafından Tashqi ishlar ministrligining bir qism amaldorlari Sharq Turkistondagi Xitay amaldorlar ve Qorchaq amaldorlar qatnashgan. Atalmış Şinjan gazetasining 5 iyun xabar qilishicha Ma Shongrui ko'rishda so'z qilib, Xi Jinping bilan Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın strategik yetakchiligida Xitay bilan Turkiya do'stona aloqa ve her qaysi sohalardagi amaliy hamkorlikda aktiv ilgirlashlarni qo'lga keltirganligini, ikki davlat munosabatining taraqqiy qilishi natijasida atalmış Şinjan bilan Turkiya o'rtasidagi yerlik aloqaning kun sari quyuqlashganligini, Xitayning atalmış Uyg'ur Avtonom rayoniga alohida ko'ngil bo'lganligini qo'llaganligini da'vo qilgan. Ma Shongrui yana Sharq Turkistonda ijro qilinayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini inkor qilib, Shinjang yangi davrda Xitoy Kompartiyasining Shinjangni boshqarish strategiyasini butunlay to'g'ri va atrofliq yo'lga qo'ydi. Jungho millatining o'rtaq kavdasi engini barlik xizmatlarining asosiy liniyasi qilib qurib chiqishda ching turdi. Har millat kishilari onarning donisiga o'xshash o'zaro fikr almashtirdi va orlashib ketdi. Terrorlik insoniyatning o'rtaq dushmani bo'lib, Shinjangning ijtimoiy muqimligi va kishilarning bexatarligiga zo'r ziyon yetib keldi. Biz Turkiya bilan bo'lgan hamkorlikni cho'nqirlashtirib, bo'lgunchilik, terrorlik va oshqonlikka birlikda zarba berishni xohlaymiz. Har qaysi sohalardagi amaliy hamkorlikni kuchaytirib, savdo sifati va saviyasini o'stirib, ikki davlat munosabatining sijil, sog'lom va muqim taraqqiyotiga to'kib qo'shishni umid qilamiz, deb bildirilgan. Türkiye Anadolu Agentliği, Anqa Agentliği, Sabah Gezdi Qatarlıq Akhbarat Organlarının xabirde qeyd qilinishicha, Xaqan Fidan körüşte Uyghurlarga alaqadar meselenin sezgürlükige diqqat qilishinin çoğun cahettin hemmige paydalıq ikallikini oturgu qoygan. Xaqan Fidan Uyghur meselesinde Türkiye'nin Xitayının igilik hukuki ve zemin bütünlükige hürmet qildiganligini, Xitayının içki işlerge arlish niyeti yoxligini ta'kidlash bilan birge, Uyghurlarning Türkiye üçün muhimligi to'g'risida to'xtalgan ve Uyghur Türkleri ve başka barlıq xalqlar bayashat ve xatirjam yaşasa, Türkiye'ni intayin memnun qildiganligini bildirgan. Xaqan Fidan yana Uyghurlarning madaniyat haq-huquqini qo'g'dash ve ularning qimmat qarishi asosida hayot kechirish masalasida Türk dunyosi ve İslam dunyosining bu masalaga bo'lgan sezgirligini tilga olgan ve buni hal qilishning Xitoyga mo boshqalarga mo foydali ekanligini, bu masalaga bo'lgan tunishni o'zgartish Xitoyning amaliy harakatlari orqali ishqa eshishi mumkinligini bildirgan. Ama Xitoyning organ taratquliri Xaqan Fidanning Sharq Turkiston haqidagi bayonlarini boshqacha xabar qilgan bo'lib, Xitoy tashviqot organi atalmış Shinjang gazetasining xabarida Turkiya tashqi ishlar ministeri men Shinjangga kelib, shahar aslahalarining mukammal jamiyatning gullangan va taraqqiy qilganligini, har qaysi millatlarning madaniyati va tillarining yaxshi qo'g'dalganligini ko'rdim dedi, deyilgan. Xitay tashviqot organlari 2019 yili 7 ayda Xitayda ziyorati bo'lgan Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ning Uyghurlarning xotirjam va bayashat tinch aman yashashini umid qilamiz degan so'zini burmalab xabar qilib, Erdoğan Uyghurlar baxtli yashayotdi dedi deb xabar yozgan edi va zo'r g'ulg'ulig'i sabab bo'lgan edi. Xaqan Fidan Sharq Turkiston ziyoratida Qashqar va Urumchiga borgan bo'lib, Urumchida xalqaro bozorni, No'g'ay masjidini, Qashqarda bo'lsa Hetgoh jamasini va Yusuf Xos Hojib maqbarasini ziyorat qilgan. Uning Qashqar ko'chalarida bir qism Uyg'urlar bilan ko'rishgan ko'rinishlari tarqatilgan bo'lib, Qashqardagi bir Uyg'ur momayning assalomu alaykum degan salomga javob qaytarolmasligi va duo qilib qo'yishni talab qilganda jimjit bo'lib qolishidek qisqig'ini ko'rinish Xitoyning bostirish siyosatini oshkorildi. Selam aleyküm teyze. Yakışır mısınız? Nasılsınız? Yakışır mısınız? Oturun, oturun. Yakışayım. Yakışayım siz yakışırsınız.
İsminiz? İsminiz ne? İsminiz Amine. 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 Balaların ismi nedir? Balaların ismi Nimudaydı. Kasımcan. Kasımcan. Yeni bir sıçım. Hurşidem. Hurşidem, maşallah. İşki balam var, bir şey var, bir kızım var. Yok. Ne hoşulap, kitap cihul kızım diye çıkarttı. Ondan, ondan haklı ki mavi. Nimrişi tek adırın. Çok iyisiniz. Siz bize dua edin. Ni gei wenmen qi dao yi xia ba, zhe ge dua bu yong de de. Хақан Фиданның Қытай ва Шарқ Түркістан зияреті халықараның диққат нүктесі болған болып, BBC, Әл-Жазира, Америка Авазы қатарлық көплеген халықаралық ақпарат органдары бу вақты махсус хабар илан қылып, түрлік анализларны отырға қойды. Байден Қытайға қарсы һәрби күч ишелтишне назардан сақыт қылмаймыз деді. Amerika Prezidenti Joe Biden, Xitayning Tayvanni ishg'ol qilish ehtimolligiga qarshi harbiy kuch ishlatishni nazardan saqit qilmaydiganligini aytdi. Prezident Joe Biden Debre jurnalining ziyoratini qabul qilganda, Tayvanning mustaqilligini qo'llashdan saqlanadigan Amerika siyosatining davom qilayotganligini, buni Xi Jinpingga aniq eskartganligini bayon qilgan. U agar Xitoy Tayvanning hozirgi holatini o'z oldiga bir taraflamalik bilan o'zgartmoqchi bo'lsa, Amerika u orolni qo'g'dimdi-qo'g'dimamdi degan savolga bu ahvol sharoitlarga bog'liq bo'ladi. Shunga iqtidorimizni davomli kuchaytiramiz. Rayondagi ittifoqdoshlarimiz bilan maslahatlashyapmiz deb javob bergan. U tajovuzchilik yuz berganda Amerika askarlarini Tayvanga o'rinlashtirish ehtimolligini yo'q chiqargan bo'lmamsiz degan savolga yo'q quruqlikda o'rinlashish havo armiyasi va dengiz armiyasi o'rtasida farq bor deb javob bergan. U Tayvanni qo'g'dashda Amerikaning Yaponiya bilan Filippindagi harbiy bazalaridan hujum qiladigan qilmaydiganligi to'g'risida bir narsa deyishdan o'zini qochirib, men bu masala to'g'risida bir narsa deyolmayman. Agar bir narsa desam, tanqid qilsangiz to'g'ri bo'lgan bo'ladi degan. Xitoy o'zining bir qismi deb qaraydigan Tayvan Xitoy qurilgan 1949 yildan buyon amaliyotda mustaqil davlat sifatida mavjud bo'lmoqda. Ichki urushdan keyin borliqqa kelgan Xitoy cho'ng quruqligi bilan Tayvan davomli ayrilib turmoqda. Xitoy bir Xitoy prinsipini ta'kidlab, Tayvanning har qaysi davlatlar bilan mustaqil diplomatik munosabat o'rnatishiga, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va boshqa xalqaroliq tashkilotlarda vakil turg'izishiga qarshi chiqib, o'zini e'tirof qilgan davlatlardan Tayvan bilan diplomatik munosabatni uzishni talab qilib kelmoqda. Filippin Xitoyning Filippin armiyasi havodan ta'minlagan buyumlarni bulg'anligini bildirdi. Xitoy Filippin armiyasi talashtirish qilinayotgan dengiz tavalligida havodan ta'minlagan buyumlarni bulab ketgan bo'lib, Filippin buningga norozilik bildirdi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Filippin qurolli qismining shtab boshlig'i Romeo Browner 4-iyun Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat atritining Filippin dengiz armiyasi o'z xodimlari uchun havodan tashlagan 4 g'ar yemaklikning birini bulab ketganligini aytgan. Filippinning mazkur dengiz armiyasi xodimlari qarovulxona sifatida ishlatilgan Kono urush paroxotiga o'rinlashtirilgan bo'lib, bu paroxot Janubiy dengizdagi talash-tortishlik bir orolga to'xtib qo'yilgan. Xitoy paroxotlari bu paroxotni bir necha paroxot bilan qo'rishib olgan. Romeo Browner yana Xitoy xodimlarining yemaklik tag'irida qurilish materiallari bor 2-chi Thomas Arlda to'xtatilgan Filippinning Kono urush paroxotiga ishlatildi deb gumon qilgan bo'lishi mumkinligini ilgari surgan. Brownerning aytishicha, Xitoylar tag'irdagi narsalarning guruch, pechena qatorliq yemaklik ekanligini bayqagandan keyin u narsalarni tashlab o'tgan. Xitoy taraf Filippin amaldorining so'ziga texi inkas qaytirmagan. Xitoy yillardan beri bu orollarning Xitoyga tava ekanligini ko'p qatim da'vo qilgan. Filippin armiyasi 1999 yili urush paroxotini maqsadlik bu yerga to'xtatgan bo'lib, Xitoy uni so'rab ketishni talab qilgan. Filippinning mazkur urush paroxotiga o'rinlashtirilgan harbiy xodimlarga ta'minot yetkazish harakati doim Xitoy dengiz qirg'og'i muhofazat paroxoti bilan surkilishni keltirib chiqarmoqda. Bu xil doimlik to'qinish Filippinning ta'minlash paroxotiga buzg'unchilik qilib, Filippindagi bir qancha xodimni yaralandirgan.
Filippin Taşqı İşlər Ministerliği 2 may Xitayning Filippində turuşluq baş elçixanasının 2 nömrəlik əməldarı Joe Jiyongni çağırıb, Xitayning Cənubi dənizdə çarlavatqan Filippinning 2 paraxotuğu su zəmbiriki bilan hücum qilishdək buzğunçılıq qilmişigə narazılıq bildirgan idi. Həm də Xitay dəniz qırğığı mühafizət ətirəti və Xitay dəniz armiya əskərlərindən talaşdırdıqdiki Skarboro arılı və onun ətrafındakı rayonlardan dərhal ayrılışını tələb qılğan idi. Aynı vaqtda BBC-nin muxbiri mo naq maydonda bor bo'lib, voqeaga shohid bo'lgan edi. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Ertangi programimizni ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.